Бүгін студиямыз мехманы Ұлығбек Рахматуллаев ва дастурымыз соңгида премьера қайырлы ақшам. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Келіпсіз. Сау болейін, рахмат. Илхом Бахш Кузмавсумыда сізді студиямызда көріп тұрғанымызда құрсантымыз. Рахмат, менің жүді құрсанман. Бірінші қар білін. Рахмат, леке мен халы қар көргенім ек. Иштимаат армақты көрген болсаңыз керек суратларына. Өзім көрмегенім жишамыйым. Өзім көрішім керек. Лекен, ямғырры маза қылып көрдім. Бақатта ке сайыр қылышке хам үлгірдім. Мәнге айна мәне шу хава, ижат қыладыған хава мавсумы боп түйіләді. Айнықсы ямғыр. Қанақадыр шу концерт дастурды күйлегенімді ел, мұхлисларға яққалығы мәңгі сезілгені. Өз адаттан аш концерт дейінгі қошық күйләшім бір сырра ашыма мәңгі көп пайда береді. Әлі хеч кім ештімеген қошықларының бірінші концертті күйләш, өші ерді тұрып, қасық қошық, сыновдан өткез алышқы зор инконы ел. Мән қар дайым шүнден пайдаланман. Ташкент ямғырам, қайсы концертімізді, қайсы елі есімді ел. Яқшы нәтиже берген, бірден ең клип алғанымыз. Мен үшін өзіңізге қам бұны бірінші бар айтып өткенмін. Яңылышмасам, үлк құшығыңыз. Хал бүлкі шу... Сулап. Ташырифей. Сулап деген. Есілі тады шу кәйфият бер әлі. 2002 иллерімі дәді әшмасам. Шында неші ил болады? 16 ил. 16 ил алдын алған клипім. Ән ұпайты клипілі шына қейді де, көпірақ трек көрінішді болады. Шы тұры бір жайды, мұсикалар білен алғанымызды. Хәлі-хәлі кечі, Япырып тұрса, қатта ке яқында бір жағы қызмат ке барғанымызды. Оғай шы қошығыз мәнді зор қатырады қап кеткен, зор дөрім болген мәнді. Демек, бейжіз болмаген екен. Ярым яныңе барсам, Ёлімні төскі үші үйім, Юрәк дәрдімні мен ярсам, Тілімні кескі үші үйім, Тілімні кескі үші үйім. Өзіңізге бұл қошық немәлеріні естетеді? Өзімге әмі? Дәсіләпкі қадамларыны болды. Дәсіләпкі қадам. Өз орсасы шүкіріп көрім кенейді. Өзімге өзімге яқымыма. Әчай бөгемден өші тай. Сақшыларын жингелі. Қарашылар немәні ойлы өтті сәне кені бүгін келі. Лекен бір нәрсен біламан ке, өші роста кәсімлік, самимилік, қанығанге бір қиыншілік үшілігені, мәнге бір ішанмаген халатлар болгенде, мәне шу нәрсен қанмасын өттіге. Құдағы шүкі өл бәрін қара. Қал бұл кешу, суат тәшрифәм, суат көзләріні тұндыру. Мехір көлді деп айткен, кімсәлләріні сұндыру. Еллер өткені сары, мәшғұрлік қамыралы кенгейіп барады. Шу білен бір қатарды, мәне шу сәмимилікіні сақылап қалыш. Әншейін мұраккен болады. Бұл қам, мұна шу санаткар үшін сынау. Әр дой мұна шу нәрсі ақыда фікір кеткенде, ата-анамге мән мен рахмат деймен. Мәнге өші яшылігімден ата-анам бізді хайатке башқычы тәрбиелі кәлігі. Бұл хайатты, бұл мәдей нәрсілер, екі бұл нәрсілер инсанны өзгәріші үшін сабап бола мейсілігіні көрген үшін мұқынадыр. Мән үшін бұл нәрсі сабап бола мейді бойлимен, Құда халысы. Яғни бір менсімәсілік, өзден кетіп қалыш, лекен бәр бұл үшінде біз қақымыз үшін фікірлер үйреді. Қайырдардыр, енді инсанымыз қайал білен бір сауылық білен бағылығы қалатыларды етібар қаламын қойған қалатымыз, әлбәтті мәне бәр бұл үлдізді, менсімі әптілі еді. Түрлі қыл көрсат оларды кәм нама болгәлігіз үшін қам, айрым қам кәсіпларымыз әйнен шүнде қаласаға келді. Тұрс еті, мән бұл ел жүдем көп көрсат оларды рәм еттім. Бақат таки рәд етіп кеуам, мәне фақат көрсат оларды, интервью, журналлар, көп жайларды. Чүнкі, біләсіз мен, масалам, битті нәрсі қайтарылыргендік боп түйіліп қалды, де, жүдем көп оқшасылы пайда боп қалды. Бір хайаты бір нәрсі ақыды көпірға гәпләсі, кімдір хайатыға, кімдір бір фікіріге, кімдір сауалыға жауап болады бойлаймын. Мен шүні үшінем, шүніғы нәрсілерін тапамадым, өзімге дәм бердім, лекен жүдем сағын ұдым.
Shuning uchun hozir meni ko'p gapiryapman. Qo'shiqlaringizda ham aynan shunday mavzular ko'tarasiz. Ayniqsa bir qo'shig'ingiz meni Muqaddasga juda yoqadi. Chaqaloqlar. Chaqaloqlar. Ha, haqiqatan. O'zimga ham juda yoqadi. Bu bejiz emas. Mana shu klipni ko'rganimda o'zimning hayotim ko'z oldimdan o'tadi. Shu bois juda ham ko'nglimga yaqin. Arimaydi ko'zimdan yosh, meva berdi sabr u bardosh. Borar yo'limni yoritding, bag'rimdagi mitti quyosh. To'g'risi aytaman, men juda faxrlanib ayta olamanki, mayli agar ma'qul topsa maqtanvotdi ham deb tushunasiz. Men shu qo'shiqni kuylaganimdan juda ham xursandman. Nima sabab bo'lgan? Farzand bilan bog'liq bo'lgan shu bizda bilasan bir juda bir ajoyib odatlar bor-da, mana to'y bo'lgandan keyin, insonning to'y hayoti bo'lgandan keyin yengillik bormi? Ha, xudo xolasa qachon endi to'xtab turing. Xudo xolasa bo'lsa yetadi. Mana shunaqa bir ikkita odamlar bilan suhbatlashganimda endi hammada bilmaymi, organizm har xil, hammada endi Alloh tarafdan beriladigan vaqti bor, sabr degan narsalar bor. Medisina tarafda ham buning javobi bor. Shu qo'shiq kuylar shu nima sabablari o'rganib chiqib, men bilasizmi, doktor bo'lib ketdim-da. Chaqaloqlar, qo'g'irchoqlar, qo'zichoqlar, ovunchoqlar, erib bitti yuragimni, kemir yotgan ohuloqlar. Ishonasizmi, 21 yil farzand kutgan, 20 yillar farzand ko'rmay keyin ko'rgan insonlarni yaxshi kuniga borib xizmatda shu qo'shig'i aytdik. Endi siz ularni eshitishini, ularni bu qo'shiqda o'zini tutishini ko'rsangiz, haligi butun tasavvur qiling, mana bir joyga borib qo'shiq aytyapmiz. Butun xolgi xonadon egasi yig'layapti xursandlikdan masalan. Siz yig'layorasiz, shunda qarasam sozandalarim ham yig'laydi, hamma yig'laydi ular holatda. Bu samimiy va boyiga aytganim, faxrlanaman deganim, balkim yillar o'tib, Ulug'bek Rahmatullayev haqida hech kim eslamay qolar balkim. Ijod haqida. Lekin ishonamanki, bu qo'shiqning umri uzoq bo'ladi, chunki bu qo'shiqda o'sha insonlarga umid, ijodkor faqat o'ldim, kuydim, sevdimdan tashqari hayotiy foydali bo'lgan qo'shiqlarni yaratdi. Goqda mana shunday umid muhim ahamiyatga ega. Yaqinda samarqandlik bir oila mehmon bo'ldi bizning studiyamizda. Ular 9 yil farzand kutishgan va 3 nafar pahlavonlarning ota-onasiga aylanishgan. Endi ularning hozir bugungi kundagi ko'zlaridagi quvonchni endi tasavvur qilib bo'lmaydi, tasavvur qilib bo'lmaydi. Aytadiki, hamma yaxshi narsalar sabr orqasidan deydi. Nimaiki bo'lishidan qat'iy nazar, shukr qilishni va sabr qilishni o'rganmaguncha biz hayotda baxtli yashamas ekanmiz. Men bugungi kunda shunga tushunib keldimki, shukr qilishni o'rganmas ekanmiz. Men o'zim aytolmayman 100% shukr qiluvchi insonman, to'g'risi. Shukr qilaman, lekin shuni 100% meniki degan tushunchi kamchiliklar bor. Lekin shuni agar uddalasak, biz bilasizmi, kichkina bo'lgan oddiy narsani mana hozirgi holatdan ham baxtiyor yashaymiz-da. Hamma holatdan baxtiyor bo'la olish boshlaydi. Ya'ni bugun boriga shukr qilishni. Farqi yo'q, ko'cha qor, suv, issiqmi, diydor, shu ko'rib, tabiat. Shunaqa odamlar bor-da, bilasizmi? Oddiy narsalardan baxtiyor qismini ko'rasiz-da. Voy, nimaga men shunaqa emasman deb qolasiz. Endi oxirgi marotaba nima sizni hayratga soldi? Yoki o'zingizni o'sha yanada baxtli his qilishingizga sabab bo'lgan voqea. Konsertlar bilan qo'shni davlatlarga, chet ellarga bordik. Okean ortiga ham. Okean ortiga Amerikadan boshladik. O'zi bahor oyidan juda ham zo'r konsert. Uzoq yillar orzu qilgan niyatlarimizga yetdik. Undan keyin mana Qozog'istonga bordik. Undan keyin mana yaqinda Rossiyani bir necha shaharlarga borib keldik. Moskva shahrida men juda ham bitta narsadan ta'sirlandim. Men muxlislarimizga bo'lishmoqchi edim. Bir inson bilan suhbatda bo'lib do'stlashib qoldik. Yosh katta inson, Dilshod aka ismli. Ulug'bek, ota-onangiz hayotmilar deb qoldi menga. Keyin xudoga shukr hayotlasam yanada e'tiboringizni ko'paytiring dedi. Shunda men nega unaqa deyapti ekan? Endi menga qiziq bo'ldi-da bu inson. Ota-ona o'tgandan keyin dedi, ota-onaga qilingan yaxshiliklaring esingdan chiqib qolib, qilgan gap qaytarib, qilgan xato, kamchiliklaring eslagan bo'lib qolar ekansan dedi. Shunda o'rni almashib qolar ekan. Nima o'ylaysan, eslaging keladi, nima eslamayr ekansan deyapti. Shuning uchun bu juda og'ir narsa ekan. Men shunaqa bo'lmasini xohlayman sizda. Mana bugun menda shunaqa holat edi. Men bilasizmi, ota-onaga nisbatan bo'lgan bu fikr meni umuman yengicha narsa bo'ldi deb men uchun. Men hech shuni o'ylamagan ekanman. Chunki bar boshidan o'tgan biladi-da. Mana shu narsa meni juda ham bir o'ylantirib qo'yib, mayli bir sirni ochaman. Bu yil mana shu so'zlardan ham ilhomlanib ketdim. Shu yil konsert dasturimizda shukr ona degan. Shukr, shukr Xudoyim, shunday yorug' olam bor. Shukr, shukr Xudoyim, boshimni silaydigan onam bor degan bir qo'shiq yozdik. Bundan tashqari ijodingizdagi ota qo'shig'i ham ko'pchilik farzandlarni
ota-onasiga yanada mehribonroq bo'lishga, ularga e'tiborliroq bo'lishga undadi. Yaqinda bir to'y hashamda bir yurtdoshimiz yaxshi kunda xizmatda nikohda xizmat qilishimizdan oldin yugurib chiqishdi-da, aytishdiki, Ulug'bek aka, birinchi qo'shig'ingiz ota degan qo'shiq bo'lar ekan, deydi. Xo'p bo'ladi deb otani aytsam, kuyovning do'stlari otani o'rtaga olib chiqishdi. Haliga kuyov turib kelib, quchoqlab, adajon sizga rahmat deb ketdi. Shu endi butun to'yxona yig'ladi. Ey mehri ko'p, rizqi halolim. Jonimga jon, mo'min kulolim. Mening baxtim, mening iqbolim. Sizga o'xshab boryapman ota. O'zingiz qanday otasiz bugun? Endi turmush o'rtog'im menga aytadiki, siz yaxshi adasiz deydi. Agar o'zingiz sezasizmi buni? Farzandlarga yetarlicha e'tibor bera olasizmi? Men endi yetarlicha e'tibor beraman desam yolg'on bo'ladi. Oilada bab ayolim va ota-onam ko'proq farzandlar bilan tarbiya berishadi, lekin aytaman, nima bo'lsa shu oilamga, farzandlarimga deb anaqada yashayman. Bugungi kundagi mening maqsadim, hayotim ham mana shu oilamni bir chiroyli tarbiyada va kelajakda mana shu vataniga, ota-onasiga, yaqinlariga yaxshilik ilinadigan bir oila bo'lishni orzu qilaman mana oilam. Ota qo'shig'ingizda bir jumla bor. Ota, ota, yillar o'tgani sari sizga o'xshab boryapman ota degan. O'zingiz otangizni? Albatta, mana otangizga o'xshaysizmi? Mana endi sezaman shu narsani. Chunki yoshligimizda o'sha odamlarning suratlari bor, o'ziga xos bo'lgan bir xatti-harakatlari bo'lishi mumkin-ku. Shu narsalar endi menga sezilib qolyapti. Hattoki bir xil suratlarda o'tirishim, ko'z qarash, chetdan o'zimni video ekranini ko'rsam, shu odamga o'xshab qolmana deya olaman. Hattoki bugungi kunda sochimda bir necha oq sochlarim ham bor. Yaqinda o'sha bu qo'shiqni yaralishidan oldin o'zi otam bilan choy ichib o'tirganimda, "Tabriklayman o'g'lim, sochlaringizga oqlar ham tushibdi-ku." dedilar-da, qanaqadir. Mana shu narsa meni ilhomlantirib, o'sha ota, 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 sizga o'xshab boryapman ota. Sochlarimda oqlar ko'rindi. Qadringizni bilyapman ota. Endi bildim, endi bilindi. Sizga o'xshab boryapman ota. O'zingiz mana bugun farzand tarbiyasida otangizni qanday bir nasihatlari, o'g'itlarini qo'llaysiz? Endi mana odam har doim hayotga tik qara, hech qachon qo'rqma. Mart bo'l. Mart bo'lgin, halol bo'l va o'tib ketgan ishdan hech qachon qayg'urib pushaymon yeb shuning ichiga kirib ketib qolmagin deganlar. Otam nima bo'lishidan qat'i nazar, oilam, bola-chaqam deb bizdan e'tiborini chiqishini uzmagan. Mana shu narsa baribir xolisim, xolamisim o'tadi. Shuning uchun men bugun shu farzandlarimga vaqt topdim deguncha, mana hozir 2 yoshli kichkina o'g'lim bor, Muhammad Yusuf qo'yganmiz. Keyingi oy Xudo xolasa tug'ilgan kuni. Chog'inas bab kichkiningiz qanaqadir? Psixologlarning ta'kidlashicha, ona farzandiga har qancha o'yinchoqlar, har qancha kiyim-kechak xarid qilmasin, lekin otasini olgan birgina kichik o'yinchog'i eng qadrlisi bo'lar ekan. Endi men imkon qadar taltaytirib yormayman. Bir narsaga erishish evasiga uni bir narsa qilishiga undayman. Shunchaki bir narsa bo'lib qolishini xohlamayman hayotda. O'sha oddiy bir o'yinchoq bo'lsa ham, unga erishish kerakligini ko'rsataman. Oddiy misol, uy yig'ishtirish mumkin, tozalash mumkin, kiyimlarni taxlash mumkin, yoki bir she'r aytib berish mumkin, to'g'rimi masalan? Shunaqa qilib bir otalik vazifasini bajaryapmiz deb bugun. Endi yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Otalarga bag'ishlab aytgan qo'shig'ingiz bu dastlabkisi emas va siz ulg'ayganingiz sari mana shu qo'shig'ining mazmuni ham o'zgardi. Dastlabki biroz boshqacharoq edi. Endi u paytda haliga yosh bo'lganmiz, oilali bo'lmaganmiz, ko'chada o'rtoqlar bilan o'qiran birorang paytimizda odam ko'p telefon qilib, qachonga kelasan deb mani ko'p so'kardilar, urishardilar. O'sha paytlarni bir hazil-hazil bilan otam sim qoqadi, tanish fursatda yana tanish so'zlarini aytadi. Endi qanaqa so'zlayotganlarini o'zim ayta olmayman, menga tegishli. Shoshmayin, tez uyga shoshaman. Otam dardlarini ichga yutadi. Ajoyib bir hazil Oybek Aliyev so'zi bilan yozilgan bir qo'shiq edi. Nigohlarim sizga o'xshaydi. Bugun
ijodkorlar qo'shiq qanchalik muvaffaqiyat qozonganini bilishlari uchun uzoq kutishlari shart emas. Ijtimoiy tarmoqlar barcha savollarga javob beradi. Qirmizi olma qo'shig'ingiz eng ko'p ko'rilgan kliplardan biri. Shu qo'shig'i to'g'risida biz haligacha ijodkorlar bilan hayron qolamiz, shu nimasi bu, bunaqa bo'ldi ekan. Shu darajada bo'lishki. Men to'g'risida shu qo'shig'iga unaqangi bir ishonmaganman. To'g'ri, mehr bilan kuylaganman, harakat qilganmiz, lekin bunaqa bo'lib ketishki, bilasizmi, 13 mi 14 xil tilda kuylanadi bu qo'shiq. Qirmizi olma shirin bo'lar ekan. Yarim oy bir kun to'lin bo'lar ekan. To'ygacha sevgi bu orzu havas. Haqiqiy sevgi keyin bo'lar ekan. Yaqinda ijodiy safarda bo'ldim. Farg'ona vodiysida Namanganning qo'shni Qirg'iziston bilan chegaradosh hududida Paramon qishlog'ida. U yerda otaxonning yoshlari 97-da, onaxonning yoshlari 94-da. 70 yildan beri birga va eng asosiysi hayotdan zavqlanib yashash ularni tark etmagan. Qolaversa, bir-birlarga bo'lgan mehr-muhabbat havas qilgudek. Bir-birini hurmat qilish kerak. Men misol uchun buni hurmat qilsam, bu meni hurmat qiladi. Bir-birimiz bilan sal orozlashib qolsak, kechirim so'rab qo'yanda, men adashibman deb, men shunaqa qilib yashadik-da. Men ham kechiring, cholim deb qo'yaman. Ana bu kishi ham kampir endi odimdan chiqib ketibdi-da, kechirib qo'y deylar. Bolalarim kuladi unga. Yaqinda ham bir joyga xizmatga borganimizda, otaxon 95 yoshga kiribdilar, onaxon 90, adashmasam 90 yoshga yoki 91 yoshga kiribdilar. Qo'shiq qarigan deb. Ha, qo'shiq. Shuni aytadi, niyat qilganda. Endi odatda bunaqa joylarda biz qo'shiq aytishimiz kerak-ku. Men shu yerda bilmayman, ishonaman shunaqa payt, shunaqa narsalarga shart to'xtab. Odamlar ming bor uzayman, hozir ish qilmasam bo'lmaydi. Men duo qilinglar dedim. Hayron. O'tirgan joylarda duo qilishdi. Bizga ham nasib qilsin shunaqa yoshlarga kirganda aziz bo'lishdi. Sizningcha mana shu oiladagi hamjihatlik, oila mustahkamligi nimalarga bog'liq? Bir-birini qo'llab-quvvatlashdi, mehr-oqibat kuchliligi dedi. Bu narsanichi bir kuni kelib turib tiqib qo'yish mumkin bo'lgan narsa emas-da, mehr-oqibat. Avval boshidan. Yana bir gap bor. Oila qurgan insonlar oilaning baxtli bo'lishi uchun juftlik bir-biriga emas, balki bir tomonga qarash kerak deyshadi. Ya'ni ham fikr bo'lish kerak deyshadi. Albatta. Sizda bu borada qanday? Ayolingiz endi san'atdan ancha uzoqdalar. To'g'risi, men bu narsa ayolimga hatto san'at umuman qiziq emas. Qo'shig'ingizni tinglamaydilar. Yo'q, tinglaydi, lekin anaqa muxlis darajasida bir anaqa emas-da. Qanaqa? U meni o'zim muxlisim. Xudoga shukr, mana 10 yilga yaqin ketdi, ko'z tegmasin. 3 ta farzandimiz bor, bir-birimizni o'sha zaytganda bitta tarafga qarab, meni fikrimni o'sha yarimta qarashingizdan o'qidilar. Tushunadi, keyin qolaversa bilasiz, ba'zi holatlar shunday bo'ladiki, balkim siz uchun shu ahamiyatsiz narsa bo'lishi mumkin, lekin siz o'zingizga ahamiyatli deb ko'rsatish kerak bo'lgan holat bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz, shunaqa. Ya'ni faqat o'zingizni fikringiz emas, kimnidir fikri, balkim u noto'g'ri bo'lar, lekin zarari bo'lmasa, noto'g'ri bo'lsa ham xo'p deb sizning ham fikring ahamiyatga ega degan narsani ko'rsatmasangiz bo'lmaydi, chunki turmush o'rtog'ingizni qanchalik yaxshi, to'g'ri, sog'lom hayotda bo'lishi bu sizni kelajagingizga eng katta foyda bo'ldi, bu yog'iga bilib bo'lasiz-ku. Kimga kerak bo'lasiz boshqa? To'g'risida, turli xil yillarda suratga olingan kliplaringizni namoyish etdik va ko'rsatuvimiz so'ngida premyera, yangi klip, yangi qo'shiq. Tojikistonga borganimizda muxlislarimiz tojikcha qo'shiq kuylayin, fikrlar ko'p bo'lardi-da, shu bir kun qilaman shu ishni, turib nasib qilib mana Rauf Nabiyev tarafdan, rejissyor tarafdan klip suratga oldik. Daler Xonzodaga men rahmat deyman, she'rini yozib bergan. Endi kamchiliklari albatta bo'ladi. Aksentda bordir, balkim nimadir, lekin men xohlardimki mana shu harakatimizni munosib baholab va e'tiborga, e'tirofga tusha olsak bu. So'zlaringizni tinglab turib, ko'zlaringiz shunday porlayaptiki, ta'riflayotganingizda. Maqtavaraman. O'zingizga ma'qul kelgan, demak, muxlislarga ham albatta, chunki mening azaliy orzuim, yana bir necha tillarda qo'shiq kuylagim keladi. Yana yangiliklar bilan sizni kutamiz studiyamizda. Sog' bo'linglar. Men juda ham maza qildim. Bejiz emas ekan, mana ko'p intervyularga bormaganim. Maza qilib sizlar bilan gaplashdim. Samimiylik bor, o'zi bejiz emas, sevimlisiz. Sevimlisizcha qoling. Sog' bo'linglar. Demak, premyera. Premyera. Hali o'qishni bitirgandan keyin meni qadrimga yetasan. Nima? Menmi? Tuya hammomni orzu qilibdi. Ha.
qayda hasratam ro Dar osmon sitora ho Turo badam nabinam Dar badal ham dardilam Nomad hanus meshnavam Har pogo bedor shavam Dilam bedor dilam Azobi zor bekor dilam Tanho turo miparastad Badard ishq bemor dilam Dilam bedor dilam Azobi zor bekor dilam Tanho turo miparastad Salom, yaxshimisan? Yaxshi. Balki birga tushlik qilarmiz, a? Avval mendan kechirim so'ra, keyin o'ylab ko'ramiz. Menmi? Sendan a? Hali ham o'zgarmabsan, a? Dilam, bedor dilam. Azobi zor bekor dilam. Tanho turo miparastad badard ishq bemor dilam dilam bedor dilam azobi zor bekor dilam tanho turo miparastad badard ishq bemor dilam Azobi zor bekor dilam Tanho turo miparastad Badard ishq bemor dilam Dilam bedor dilam Azobi zor bekor dilam Tanho turo miparastad Badard ishq bemor dilam Men g'ururimni tuyg'ularimdan ustun qo'ydim va baxtdan ayrildim.